Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar va Svarshik do'stlar. Sizlar nima Stoybek. Navbatdagi svarka apparat bizga yetib keldi. Buni hozir sizlarga qanday apparat ekanligini batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Ya'ni Texas svarka apparati biz kompaktni kichkina svarka apparat. Sizlarga hozir ko'rsataman qanaqa apparatligini, ichki qanaqa, kimda shunaqa apparat bo'ladigan bo'lsa, apparatini qandayligini, past tokda ishlaydimi, yo'qmi, qanday ishlatish kerak, nechchi elektrod ishlatish kerak, bularni bilib berishga harakat qilaman. Inshaalloh videoni boshladik. Videoni boshlashdan oldin har doim aytib o'taman do'stlar, YouTube kanaliga albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda qizil tugmacha bor, shu qizil tugmachani bosasizlar, like deb bosasizlar, qo'ng'iroq tugmachasi bor, kolokolchik o'shani bosasizlar, kommentariya chiroyli fikrni yozasizlar. Demak, shularni qilsalaring bizning YouTube kanalimizni rivojlanishiga albatta o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. Keyin biz video yangilik qo'yadigan bo'lsak, sizlar birinchi xabardor bo'lasizlar. Ustoybek Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Videoni boshladik. Mana ana apparat, kichkina apparat Texa ZX7250 apparat ekan. Shuni hozir chiroyli obzorini qilamiz inshaalloh boshladik. Mana mana shu apparat. Texa ZX7250 TH. Maşa aparat 250 amperli deyapti. 250 amper tok bermedi. Xo'p, bu yerda ancha funksiyalarni biriktirib qo'yibdi, yozib qo'yibdi. Anti-stick, RC force, DC, o'zi DC chiqish bo'ladi. Hot start, ya'ni boshlang'ich. Hali boshida urganingizda elektrod yopishib qoladi, shularni oldini olish uchun shuna elektrod urishni katta kuchlanishni beradi, katta tokni beradi. Shuna srazi duga qilib yoqib ketadi. Elektrodingiz yopishib qo'ymasligi, hot start funksiyasi, boshlang'ich tok, anti-stick elektrod yopishib qolmasligiga regulyator devada pastda. Buni ochamiz, ichini ko'ramiz. Mana bunday holatda. Mana mashin. ZX7 açıp qandayligini ichkini ko'rib ko'ramiz. Keyin dostlar, ko'p apparatlar keladi, nomi boshqa, lekin ichi hammasi bir xil bo'ladi, sistemasi boshqasi bir xil bo'ladi. Plata, bitta platani brendni har xil urib chiqarib yuborishyapti. Hozir ko'ramiz bu qanaqa ekan. Professor Shifu. Ko'rasizlar. Nima deydi endi Ustoybek bu svarka apparatimiz? Mana ekan endi bu. Chikolangan transistorlar, mana shunga mekan ikkita transistor bo'g'ib tiqib qo'yishibdi mana. Ha. Tuya usulidagi transistor a? Tuya. Ha, gaygan o'rniga transistor tiqib qo'yish. Bo'laradi, zato ish nima bo'lsa bu. Volt ushab qolsa bo'ldi. Zakonni. Qay yurtlarni kezgan endi bu, nimalarni ko'rgan endi bu bir boshdan. Qatanligini aytmay qo'yaveraylik. Xullas ketdi bizga remontini qilamiz mana shu. O'zi yaxshi apparatmi bu? Yaxshi, ha. Zo'r originali. Original yaxshi. Ha. Sizning qo'lingizga tushkisi kelibdi-da endi. Menda ham bir narsa bor ekan. E, nima bor ekan? Menda kullerga bir narsa qo'yishibdi. Ooo. Kullerni kuchaytiramiz deb. Qo'yishganda endi ixtiro qilishganda. Yaxshi, yaxshi. Xullas dostlar, bana remont jarayonini ko'ryapsizlar. Xohlasa inshaalloh. Tika turib qiladi, o'tirib qilolmaydi. Kinoda aytadi-yu, sud keldi, o'tiring desa, u o'tira olmaydi. Endi kayfiyatni ko'tarib-ko'tarib chiqmasa, bu yerda to'rt burchak xonada to'g'ri kelmayapti. Mana uydan telefon qildim. Aytib o'tgandik, qaysidir svarka apparat nomini eslamayapman, o'shani platasi mana bir xil, mana bir xil. Xo'p, bunda nima ishlar bo'lgan? Mana bunday holatda. Xo'p, tranzistorlar almashilgan FG40N60, mana bu yerda ham tranzistorlar turibdi, orasiga qo'yilgan ekan. Xo'p, keyin ventilyatorga mana bunday narsa, mana narsa qo'yishgan ekan. Nimaligini bilmadim, mana bunday holatda mana. Ko'rinishdan Xitoy tranzistor. Xitoy tranzistor. Mana shunday holatda mana. Tak. Ko'ramiz, nima bo'lishini. Tak, ko'ramiz, silovoy kluch tomonlari, payka izlari mana bunday holatda. Mana bunday holatda payka izlari bor. Tranzistorlar 40N60. Hop, mana bunda holatda perdelkalar bo'lgan.
Bak kesilgan, netilgan, xullas apparatni tunisda razbiratsiya qilamiz. Yana bir narsani aytamiz. Bu yoqda 40N60 FL tranzistori, bu yoqda boshqa marka tranzistor FG40N60 SMD. Xullas apparatni gibrid tarzda remont bo'lgan. Ya'ni mashinangizda 4 ta balon bo'lsa, ikkitasiga 13, ikkitasiga 15 zapaskasiga bilmadim endi nima qo'yib beshgan. Ha, shunday holatda. Oradalarda hali bilmayman qanaqa. Xullas gibrid. To'ro balaniz, to'r xil mashinada yursiz, bitta balon katta, bitta balon kichkina, xuddi shunday bo'lgan. Yani.